Andijon viloyatiga 5 tane abonemiz juda ham chiroyli holatda tayyor bo'ldi. Rossiyadan turib bir akamiz Tadajon ishiga shunaqangi Ka'batulloh qutusida ruchkali Qur'oni Karim hamda mana opa singlisi uchun shunaqa bir xil mana Qur'oni Karimlardan soldik. Shunaqa gold svetda qutilari va mana onajon usbob Qur'oni Karim, shu tasbih zamzam suvlar mushkambalari hammasi originaldan solindi. Agar sizlar chet elda bo'lsangizlar, murojaat qilishingiz mumkin. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Aka, yili nechchi buni? 2009. Do'stlar, Nexia 2 dan boshlayapmiz. Class Like'da emaslar. Qor. Anjon mashina bozoridamiz aka, 15-yanvar. 2009-yil ishlab chiqarilgan mana bunaqangi stalnoy svetdagi Nexia 2. Qanaqa aka kraskalar? 2 ta grilo, orqa grilo, lak sepilgan. 2 ta grilo, orqa grilo, lak sepilgan jigarlar, fons dizel motor, gazlar va bu tomondan ham mana sizlarga holat ko'rinishi. Aha, yaxshi. Hop, motor xadavoy korobka. Motor xadavoy korobka zo'r, xudo xolasa aka. Usitr almashmagan-a? Yo'q, o'zinikim. Tegilmagan. Yurgani qancha aka? 487 ming. 487 ming yurgan, ichki xola, siyanchi xol, bar, patolog, stoykalarni ham ko'ringlar holatlarini. Yaxshi. Kim? Nimagas? Ko'ringlar holatlarini, chiqib tushish joylari. Aha. Balonlari mana aka. Mana do'stlar, ko'ringlar holatlarini. Puli qancha aka buni? 5300 dan o'tib beramiz. 5300 akalar kami bor. Variantchi. Banchga beramiz. 15 kunga akalar. 10-15 kunga bo'lsa gaplashib o'ramiz deb demoqda. Telefon nomeringiz? 90 97 17 44. Bozor qildimmi? Qancha? 4.5. Agar 4500 ga berilmayapti. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. Davom etamiz. Qani edim aytdik birat. Mavzuga qaytdimmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tashkilot rahbarlarimizga rahmat, qahramonlar, orzular. Hozir mana gaplar. Har qanday. Pechkalar ham yordam bermay qo'yapti. Mashinalar qatib qolyapti. Shuning uchun hozir ko'p kiyim mashina bozorga yetishmagan. Black Classni bozorasi ekan. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi, do'stlar? YouTube kanalingiz bormi? Yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz, do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsangiz, Mahmudjonning shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 ming tali kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Like deb bosinglar. Agar davom etamiz. Bo'lavora, boyaga mana shu yerda o'zim. Sog' bo'ling. Telefoningiz, perchatkangiz ishlaydimi sen sirga? Ishlayapti. Sog' ko'ring. Ha, bo'ldi, o'zi uribman. 2000 necha dedingiz? 2011. Akalar, oppoqdan yana bitta Nexia 2 2011 1.6 konditsionerlari bilan akalarim, ko'raverasizlar. Salonlarimiz luks. Qayerdagi mashina aka? Asakani mashinasi. Mana, yurgani qancha buni? Motorlar yangi qilib qo'ydim. Probegachi, probegi. Probeg 520 ming yurgan, motorlar qilingan. Oldilari, ustitirlari yaxshi? Bir tomoni yechilgan. Bir tomoni tamommi? Mana shu tomon jigarlar yechilgan holati. Yana qayerda bor kraska? Akalar, 30% atrofida deyapti. Bir qator ko'rsatib olaveramiz, muammo emas. Mana salonlarimiz polni luks, linonim, polik, stoyka, bar do'stlar, ichlarini ham ko'rinishi, holati, patologlari. Bemalol kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Yaxshi. Xo'p, hamda tomoshang, mana ichki salonlarni ham ko'ringlar. Holatlarini, chiqib tushish joylari, patolog qismlari, eshiklarimiz do'stlar. Muz hamı yok muz akalar. Orqa tomon. Bu tomondan ham bitta ko'rinishini ko'rdilar. Jigarlar dog'lasi ukam deyapti. Kelib ko'rib olib ketaveradi. Zapas, temir metan, arqon balqonlar ham berilaveradi, muammo emas. Mana choklari ham akalar. Qancha buni aka puli?
5500 akalar kamini qilib beramiz. Murojaat qilasiz. O'zlarining nomida 5 tupasiga berasiz. Variant. Bartirch. Pul kerak. Faqat naqd akalar. Shtirga pul kerak akalar. Lasetti'si borlarga endi Lasetti olamiz deymiz. Nomerni ayting. 99 794 1050. Qaldimi buni bozor oshnog'ayni ko'rdim. 5 qildi. Akalar 5 qilib bermadi. O'z haydab yurgan mashina o'zining egalaridan ustiga qo'ysa bitadi. Qo'ysa xudolasa ukam berib yuboraman demoqda. Yo'llarga. Akalar yili yangizdan so'raganlar bormida Next 2 ni 2014-yil ishlab chiqarilgan. Ha, bu yerda banki boram bor ekan, hozirashini ham so'rayman jigarlar, ko'rasizlar. Balonlarimiz samama balonlar, avto mashina. Kraska qanaqa? Kraska 2 petli yangi. Qayerda aka? Mana shu krilyoda, sifat past qismida, qolgan orqa krilyoda 3 idan. Orqa krilyoda 3 idan yengil. Salom alaykum. Sizga bo'lyapti, nima gap? Qayerniki mashina bu? Asakanik. O'zingiz haydab yurgan mashina? O'zimiz, tirchilik olgan bu. Yurish turishi qanaqa? Yurish turishi ham yo'q, hozir zo'r. Motor, xadavoy, korobka. Xadavoy zo'r 100%, korobka ham yaxshi, motor ham yaxshi. Motor ham yaxshi, xudo xolosa ochilmagan, netmagan do'stlar, ko'ringlar. Avtomashinani, podraniklarini ko'ringlar, gidravlika, antipress, chok qismlarining holatlari hamda jigarlar ko'rib turibsizlar. Gazlar o'rnatilgan. Kelib ko'rib olib ketaveramiz. Yurgan qancha dedingiz? 192 000. 192 000 yurgan, 2014, ikkita joyda petnosi bor. Avtomashina mana sizlarga salonlari. Linonim, Polik, Prostoyda, Luxda yanagansizlarda. Sizlarning ham holatlar ko'rinishlari, holati va stoykalarini ham deganiga, stoykalarning holati. Orqalarga tonirovka qilib qo'ygan. Yaman muzlab ketdi, mana akalar, yaman muzlab ketdi-yu. Ha, salonlarini ham ko'ringlar holatlarini. Xullas aka mashinani oladi, minib yuraveradi, kamchiligi yo'q. Kamchiliklar yo'q. Olasiz, to'liq akalar minib yuraverasiz. Mana choklari, butun undan ko'rinish choklari, gazlari, balon, malon, hadavoy, palovoy ekan, hammasini qilib qo'yganmiz demoqda mana. Ko'rishlar mumkin holatlarini ham va o'ng tomondan ko'rinishini. Pulini qancha deyapsiz uni, boy aka? 7200 akalar kam uni qilib beramiz, telefon qilib olib ketaverasizlar. Variantchi Bartırçı. Bartır devo mashinalarga bo'ladi. Akalar ajdaning yo'llari bor, Bartırga devoga maslahat qilamiz jigarlar, murojaat qilasizlar. Bozor qildim buni? Bozor qildim. Qancha qildi? 6300 berdi. 6300 ga bermadingiz. Oz qoldim ish qilib. Endi ko'tarilsa beramiz. Ko'tarilsa beramiz. Nomerni ayting aka. 94. 479. 06 08. Akalar olib ketasizlar. Jentrani qo'shib qo'yaman akam. Reklamaga. Nechi yil? 2006. Lasetti jentra qilinganimi? Qop qorasidan ana so'raganlar 2006-yil ishlab chiqarilgan Lasettini jentra qilingani, birodarlar. Birodar azizlar. Balonlarimiz 15. Aka, kraska qanaqa bunda? Jentra bo'lganiga ashna bo'lgan, to'g'rimi? Kaltaga qo'ygan joyi 100% garantiya. Pravegichi? 500 000 yurgan do'stlar, mana salonlarimiz Aqua Print, kojani afshibka, rullarini ko'rishlar mumkin. Tarjima ham so'ng ekan. Mikrofon o'rtoqlar, barlarda ham mana bunaqangi uzuq qorasi ko'rib turgan bo'lsanglar, bemalol kelib ko'rib olib ketaverasiz. Kalit toching-chaki, bitta yurgan ko'rsatib qo'y, kalitni burab qo'ying. Yurgan bitta ko'rsatib qo'yaylarga. Burab qo'y, bo'ldi, bo'ldi. Qaytaring, bo'ldi, bo'ldi. Orqalarini ham mana sizlarga ko'rinishi holati. Aka, motor. Qadavoy. Korobka. Yo, rasport nima yo'q. Dokumenti ham mashina? Qayerdiki bu? Chinobotdan o'zimizning. Chinobotning mashinasi, o'zlarining nomida akalar. Kelib, ko'rib, olib ketaverasiz. Bitta oldidan ko'rinishini ko'ringlar sizlar akalar. Old oblisovkalarini qop-qorasidan qo'ygan. Holati xudo xolasa kam deyapti, muammosi. Avtomashina kelib, ko'rib olib ketasizlar. 1.6 motor. Padran, gidravlik, holat, ko'rinishi. Behijolat kelib ko'rib olib ketinglar. Gap so'z yo'q, akalar. Qani aka, ochildimi bu? Puli qancha buni? 8 000 deyapti. Variantchi? Yo'q, arablar.
Fakat nerede yaplaşamız 8000 akeler kamera kalıp birermiş. Ne numara zaten bu? 99'lik. 99'lik. 375. 375. 90-90 8000 kamera var. Bazar endi hali qilmaganlar o'rtoq. Endi boshlandi. Murojaat qilib olib ketasiz. 7000 ni berib turaman. O'zi agar ash mashina. Rasultlarni qilib qo'yganmiz. 96 juda afasli joyga kelib olsizlar. Muzni qaranglar, akalar. Asujit qilib qo'yganmiz ukam deyapti. Hamma yo'q yaxshi ukam demoqda. Yurish turishi muammo emas. Charchamayapsiz aka? Oldi orqa qanaqa buni? Usitirlar o'ziniki maga? Oldi orqa butun akalar, usitirlar o'ziniki, hamma yog'i muammo emas. Xo'p, balonlarimiz deganlar 14 razmer balon. Muzni qaranglar, radnoylar, muzlar. Voshyu. Ichlarini ham ko'rinishlar. Limonum, polik, esperosidin ukam deyapti, lasetti rul, barlar, holat termizda choylari bilan ichlarini ham ko'ringlar, holatlari. Patologlari ham mana bunaqangi. Va stoykalarini ham ko'rinishi. Tanirovkalar bo'lgan akalar. Qayerda kim mashina aka? Dokument bitib o'radi. Chinobotning mashinasi, dokument bitib o'radi do'stlar. Mana fotoranniklarni ham ko'ringlar. Tramblyor motor gazlari bor. Benzinga yuradi? Yuradi, benzinga yuradi. Benzinga yuradi do'stlar. Holati to'g'ri akalar. Yaxshi. Qani akalar? Ana ko'ringlar holatini. Ichki salon. Kataloglar, eşiklerimiz. Afşipke, pafşipke, hemen çöktü. Orka açılar mı? Hake orka açılar mı? Pulu kanca bunu? 4000. Hakeler kamı var, 4000 kamı var. Variant mı deyip koyun? Variant yok. Fakat nahtke. Bazar kıldı mı bunu hake? Mana ko'ringlar chokalar, shu mashina 99. Telefon nomeringizni ayting. 93 910 48 18 93 kodi bilan boyakalar telefon qilib olib ketaveramiz. Bo'ldiga savob bo'ling. Bo'lgan. Xo'p, akalar. Voy! 99. Oppoqdan buferi qorasidan so'raganlar bor edi aka, mana kalpaylar espero ko'ringlar holatini. Krasiya qanaqa shab? Bitta akalar orqa eshikda bor. Oldilari pecha. Oldilari pecha. Usitira olmashmagan. Yo'q. Qayerdagi mashina? Toshkent. Dokument bitib o'radi. Motor hada voy, korobka. Xudo xolasa kamchilik yo'q akalar. Pecha hamma joyi, Atlant akkumulyator. Mana sizlarga holati. Benzin mashina. Ko'rganmi o'zingiz yo to'lka benzin yurganmisizlar? To'lka benzin. Umuman gaz qo'yilmaganmi? Akar faqat benzinga yurgan mashina. Mana sizlarga salonlarning ko'rinishlari, ichlarining holati, so'ragan, zakaz qilganlarga patolog, stoka, eshik ko'rinishlari. Qandoq tomoshabinlarga ichlarining ham holatlari kelib ko'rib ketasizlar. Yaxshi. Dokument yaxshi ukam deyapti. Texnik holati muammosi yo'q demoqda. To'lga benzin yurgan deyapti mana. Orqalarini ham ko'rdilar holatlari. Aka pulini qancha deyapsiz buni? 1800 ham bor deyapti aka. 4800 akalar kami bor. Variant qachi? Vosh, gaz ko'rmagan, to'lga benzin yurgan. Zapas balonlar nima hissa turibdi? 1800. Variant barter nima deymiz aka? Akalar 3.5 tepasida bo'lsa, qolgan variant deyapti. Naqdga qancha qildi bozor? Naqdga hali qilmadi. Nomeringizni ayting. 93-li. 057. 44-99. Birodarlar, olib ketamiz. Bemalol telefon qilamiz, ey. Xo'p, akalar, yili 2011. Propan aka? Propan dizel. Ana bo'lmasa akalar, kraskasi ikkita joyda bor dedingiz? Ha, eshik bilan karnizda bor akalar, 2011. Metan, propan, benzin yuraveradi birachka demoqda. Murojaat qilib olib ketaverasizlar aka. Balonlarimiz mana, ko'rishlari mumkin. Yurgani qancha aka? 300 mingga borib qoldi. Mana oldilari, motor 1.8. Motor rasxod, hadavoy, korobka qilingan, yangi korobka qilingan.
rasxoti yo'q. Korobka qilingan, motor qilingan, akalar rasxoti yo'q. Salonlarimiz koja, chexollar, linonim, polik, yeshiklarimiz do'stlar, afshipka, akvaprint. Ha, avtomashinadan chiqib tushish joylari, ichlarini ham ko'rilar holatlarini. Patolog qismlari do'stlar, torpeda, xullas mashinani. Dokumentda muammo yo'q aka. Dokument ham bitoradi, boy akalar. İçlerini hem bana koruyorlar, halatlarını. Aha, yakşı, avtomaşını. Arka tamonlarını hem yüküm degenler gibi, arka tamonlarını hem anaslar gibi koruyup, bir katar op getiriyor aslar, cigarları. Op bakını las ettiği soru genler gibi. Arka tamon dostlar, ayıtı botkendik, mi tane bor. Pası da prafanı bor cigarlar. Hem de çoklar hem dostlar koruyorlar halatlarını. Oh, şular aç kıyın, dakikler soğudu aç mı koruyor. Muhammad. Pulu qancha aka buni? 8.5 ming. Variant barterchi? Yo'q, variant barter yo'q, naq pul yo'q. Bankchi. Bank bo'lsa bo'lar. Bankka kelar maslahat qilamiz, atak variant barter kelish olmaydi. Keshi bilan kamissiya degan men olgan paytda. Nomeringizni aytib qo'ying aka, keting. 93li. 787-2506. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Agar benzin, gaz, propan, metan yuraveradigan mashina qidirayotganlarga mana imonda qish bop, sizlar bop aka, olib ketasizlar, murojaat qilasizlar. Bankka maslahat qilamiz, naqdga yokida bankka agar murojaat qilaverasizlar. Variant barter yo'q, telefon qilmanglar agar naqd pullar bo'lsa telefon qilinglar. Radnoylar, sizlarga hozir bitta emas, ikkita emas, to'rtta agar patriotiga variant berasizmi, nima berasiz? Agar to'rtta bankiga o'kam gaplashamizga. Yaxshi odam bo'lsa akalar deyap, gap so'z normalli bo'lsa variantga ham bexijolat gaplashamiz demoqda. Boy aka yili nechchi? 12. Kraska qanaqa aka? 3tamigin detalda petnosi bor. 3tamigin detalda petnosi bor jigarlar, stalnoy svetda. Avtomashina prostoy, prostoy pozitsiya, ichlarini ham ko'rilar, torpeda, chexol, holat, patolog, stokalarini ham ko'rilar jigarlar, bexijolat ukam deyapdi. Hamda avtomashina butomonini ham mana sizlarga ko'rinishi holatlari. Kelib ko'rib olib ketaveramiz. Yaxshi. Orqalari. Buni naqdga puli qancha aka? 5000. Naqdga 5000. Yurish turishi. Motor, xadavoy, korobkalar. Zo'r ham. Benzin gaz yuraveradi. Ha, benzin yuribmiz o'zi. Bog'lasa yurish turishi ukam deyapti. Zo'r. Bemol olib ketadigan, minadigan. Bozor qildimi bundan keyin? Bank necha pulga berasizlar? 35 milliongacha bank chiqadi. 35 milliongacha bankdan olsanglar bo'ladi jigarlar. Metana polni yozib qo'ygan. Nomerlarga murojaat qilsanglar jigarlar o'zlari batafsil tushuntiradi. Muammo emas. Naqdga qildimi bozor aka? 4700-4600 ga berilmayapti. Gap so'z yo'q. Bo'lsa salati yili nechchi? 2014. Yili yangiroqdan deganlarga 2014-yil ishlab chiqarilgan. Bu ham do'stlar prostoy pozitsiyada, bezgidravlika bo'ladi bular. Balonlarni ko'ringlar, holatlari. Kraska qanaqa? Top toza, yurgani 136. Oldini oching-chi aka? Do'stlar, mana sizlarga holati, ko'rinishi. Kraska toza deyapti. Yurgani qancha aka? 136 ming yurgan, gazlari bor. Benzinga yuradi. Buni ham texnik holatda muammo yo'q. Xudo xolasa kelar, bexijolat yurish turishda muammosi yo'q, ichlarini ham ko'rinishlar. Bo'laveradi. Buni puli qancha aka? Buni 5.5 mingdan. 5.5 ming kami bor. Bunga ham o'sha 2000 yevro puli bo'lsa, bankdan olib beraveramiz. Bankdan chiqaraveramiz. Gap so'zga. Buni yili nechchi? Bu 9. 9 narigichi? 7. 2007-2009. Kraskalar? Vasti tomdan pastdan ikkita mana ikkita detalda kraska yo'q xolos. Ikkita uchta detalda kraska yo'q. Puli qancha buni? Bank bu tayyor, bir oyligi to'langan. Hozir necha yil berish kerak sizlarga? 2000 bersa qolganini davom etib. Necha yil bor bankda? 30 millionni bir oyligi to'langan. 30 millionni bir oyligi to'langan. Buni puli qancha aka? 7 ni. 2007. 3700 3600 ga agar beramiz deb turibmiz. Sizcha sharoitga qarab telefon qilasiz. 30 million bank chiqadi. Murojaat qilaverasiz. 1000 dollar, 1100, 1200 borga chiqaradi. Gap so'zi yo'q, nomerni ayting. 93lik. 93lik. 413. 413. 3303. 3303. Jigarlar murojaat qilasiz.
Xullas o'rtacha aytganda deganlar, yiliga qarab, mashinaning holatiga qarab, o'sha 1200 dollardan boshlab bo'lsa, u yoq 2000 dollargacha bankga beraveramiz. Naqdga desizlar, naqdga ham gaplashamiz, nomerga murojaat qilasizlar. Bankni tushunmayman deganlarga telefon qilsanglar, agar batafsil ma'lumot beriladi. Bank umuman kerak emas, naqd sanayman, javob deganlarga naqdga ham sotib o'ramiz. Telefon qo'ylar, hozirgi nomerga aka aloqaga chiqib o'rasizlar. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. 200 ozgina kami bor. Jiguli akalar, 84-yil ishlab chiqarilgan. Bu nima nechaki? 011 so'ragan birodarlarimizga. Orqasini spetsial shunaqa cho'ktirganmisiz? Qiziqishga. Bo'laveradi jigarlar, ko'raverasizlar. Texnik holati qanaqa? Yaxshi, texnik. Yaxshi. Qayer? 2080 temir. 80 tali temir, 2018 gaz balonlari bor. Qayerdagi mashina? Xo'jobod. Xo'jobod mesni akalar, ko'ringlarchi, holati, farlarini qaranglar, mana bunaqangi skeletlar bilan. Boshqacha yonam aka bu. Ko'rinarmikin deng quyosh yondiraveringchi. Bitta ko'rib qo'yamiz radnoylar. Ana, eshikni ochib yopganda ham o'sha harakat qilyapti akalar. Holat ko'rinishi. Voo, dahshat. Ko'rinadi-ku. Akajonlar mana oldi tomondan ko'rinishi sizlarga 011 so'ragan birodarlarga. Orqa oldin tortinchi. Ochiq ol. Aga, ko'tarib qo'ying. Oba. Ana jigarlar motorlarini ko'ringlar, tipotlarini ko'rinishlari. Yo'q, bog' yemaydi aka. O'z qarabki motorlar uchun. O'z nomingizda mashina? Yo'q, generalni. Dokument bitta o'radi. Most post korobka hamma ukam jim deyapti. Ko'rayotgan bo'lsanglar. Do'stlar, salonda nima deydi, oynalarini ham elektronik ko'tarib surgichlar qilgan. Ko'raverasizlar. Rastada yurgan bo'lsanglar, hali Rada Priora'lar cho'ktirardi-yu akalar, orqasini xuddi shunaqa qilib cho'ktirib qo'ygan. Ko'rayotgan bo'lsanglar, mana holat ko'rinishi. Texnik holat dukan muammo yo'q deyapti, yurishtirish muammo emas. Gaz, benzin, benzin yuradi? Benzinda. Hozir benzinda akalar yuribmiz. Puli qancha buni, boy aka? 200 ozgina. 2200 ozgina kami bor. Variant variant. Kelishamiz endi. Kelishamiz akalar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Bozor qildim buni. Qancha qildi? 1700. 1700 dan past telefon qilmay qo'yinglar akalar, pullar bo'lsa. İltimos. 1700 ustiga qo'shadi, beraman ukam demoqda nomeringiz. 99 231 1234. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling.